Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Farg'ona viloyati Qo'qon shahri, Abu Tayib Xo'qandiyda 10-domda joylashgan bir xonali kvartiramiz sotiladi. Shu kvartiramizni sizlarga qisqachagina qilib video обзор ini qilib beramiz. Bu yotoqxonamiz. Yotoqxonamizdan balkonga chiqsa bo'ladigan holati bor. Mana bu joyda balkonimiz mavjud. Mana asosiy eshikdan kirganimizda o'ng qo'l tarafda bitta umumiy sanuzelimiz mavjud. To'g'rida esa bitta oshxonamiz mavjud. Qo'qon shahar jinoiy sudning ro'para qismidagi ko'chada joylashgan bu kvartiramiz 4 etajli domning 4-etaj qismida joylashgan. Narx navolarini va egalar raqamlarini kommentariyada qoldirib o'tamiz. Albatta bu videoni Qo'qon shahridan ko'plab sotiladigan kvartira qidirib turgan do'stlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.